Neçe pul ekirdi aka? Neçe pul ekirdi? 34. 34'ga yili neçe? Ko'p qo'yaman aka? Berib yubordizmi? 34 ga 2007 gapiyapsiz o. Aka bermaganingiz bo'lmadimi? 32 yili neçe? 9. Gap yo'q. 3200 ga berilmayapti. Bermaganingiz qancha aka? 3600. 2600 ga. Nech pul ekirdi oshta aka? 29 yili neçe? 2005 gap yo'q. Yangi bozor ketdi. Nech pul sotdinglar? 31 ga oldinglar. Yili neçe? 2009 gap yo'q, zo'r bo'pti. Sotildimi bu? Sotildimi oshta? Nech pulga? 4000 ga yili neçe? 12 4000 ga gap yo'q. Sotildimi aka bu? Neç pul ekirdi? 2700. 2009 diye verilmedi 2011 yıl. Dostlar bu kısımda Matisler oldu, Matis uzarlarından oldu. Videoda ötküze ormesler, videoda görüp like'e basıp abone gelin, abone olun. Hoşçakalın sorayım ben. Okan Moşin'e bozardan 28. April. King videolarda o dağılası görüşürüz. Sağ olun. Dostlar 2008 yılda işlep çıkarılırken görüp durup sizler MX kol ne kiraz giyken. Çıkartı lan. Hop. Hal attı bana. Balonları yaxşı hal attı. İyi süveyleri bütün değişti. Harap duru ardıma gel. Motor holati keladigan bo'lsak, akkumulyator holati. Hop, gaz balon bor, ko'rib turibsizlar. Motor holati. Chokchilari. Darvozalar bilan kattamayapsizmi? Rahmat, rahmat. O'zingizdan qalaysiz? Bulik chexol. 249 ming. Bazarda fonları var. Ya kim kimatlayın bu tabi? Ya kendi kendi bazarda var. Tamam da öyle. İkinci pozisyede. Biraz. Koşa. Altıncı pozisyon ama. Gaz balon. Turup da zapaskeler var. Ay tamam agenda demek ya. Hop. Aka generalni berlan bunga. Narxi nech pul aka? Aka 3000. 3000 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi? 2700 ga bermadik. Qo'shilsa berlar. Ha, ozginaga yurib ketadi. Bo'ldi. Generalni berlanmi aka? Generalni yo'q, generalni berishmayapti. 3000 ga aparmaniya qilib beraveramiz. Ha. 3000 deb ichida aparmaniyani o'zingiz. Nomi yo'qsiz, o'zlar o'zingiz qilib berasiz. Nima bo'lsa, hamma yo'q. Texas motor hamma yo'q, 3000 ga qilib beraveramiz. Bo'ldi. Aparmaniyani nomiga o'tkazib beramiz, xullas, 3000 bilan. Telefon raqamingiz? 90lik. 633 2212 telefon qilib bog'lanasizlar. Qo'qon mashina bozoridan. Shu yerdaki mashina xudo xolasa, shu yerda bitadi. Rishtonda bitadi, shu yerda. Bo'ldi. Bozoringiz bersanki, 2006 yılda ishlab chiqarilgan ko'rib turibsizlar. Xo'p, navbatdagi sariq rangdagi Matisimiz. Balonlar yaxshi holatda do'stlar. Kraskalari ichiga o'tmaganmi, Qo'shtog'a? Yaxshimi? Ramalar butun, old orqalar yaxshi, xudo xolasa. Qancha yuribdi bu? Yurdimi bir 5-600? Ha, sotib olgansiz. Tirishchilikmi bu? Dehqonchilik, gaz balon bor, motor yaxshimi? Bo'ldi. Xo'p, balonlar yaxshi. Xo'p, eshik holati Lilolin Polix sidinalar mana chexo 251 ming yurgan. 90lik ekan. 5.9. Gaz balon 65 talik. 50lik 94 ekan. Ochiq ekan.
Yaz balon var. Çoklar. Ne çıkıldı yapsın? Daha bunu? 3000 var. 3000 kemi var. Verme yalnız kança? Sabah bugün yok. 2,5 daha tırabıda kılıçsın mı tamam? Tepar ağda. İçen bir şey koşulsa o da ağırlasa 2,5 ya. Beri orası. Telefon rakamız? 99'lik 995 92 47. Telefon kılıp bağlanasılar mı daha olası yolu da kılıp generalli verilir mi? Bu ben generalli de var. Ha yani kelişasılar mı bu arada kelişasılar mı daha olası variantı çıkmaydı mı? Fakat nakka boldu lisansı bilen bu? Boldu lisansı bilen uzunluğu almıyor boldu bazarız bir sonuç doğa 2006 yılda işlep çıkarılırken navbattaki Matiz'imiz görüp durmuşlar. Bu kanakası indi bu. MX'de Ukrayna'dakisi Lux Beskan Disaner. Ha, kiraskeleri kanaka buna ki? 80% kiraskesi vardın. 80% kiraske. Tomları ye saçılmayın. Yok yok, tomlardan pası da var. Hop, gaz balon var. Kaldayı kanaka buna. Bana şiddet ciddi tırtılgın cüvü var. Başka cüvü dönmemesi yok. Bu almışken mi ya? Ha uzun iki. Uzun iki kılıngan. Hop. Telefon rakamlar bu da 91'lik 286 55 28. 2006 yıl 80 polis kiraske. 2800 kami bor. Eşik holati nilonun polik sidinalar bar bor. Çihol. Magnetofon 250 min yurgan. İçlari yaxshi. Dehqonchilik mi bu? Tirikchilik. Arkasını ham bir ko'rsatib qo'yaman. Ha, metani kapron. Xo'p. Yaxshi. 2800 kami bor. Bermaganingiz bo'lmadimi buni? 25,5 ga bermadim. 25,5 ga bermadingiz, qo'shilsa beriladi undan xolisi. Telefon qilib bog'lanasizlar arzonroq Matiz so'ragan bu narsalarga. Telefon raqamlari shu aka? Shu. Bo'ldi. 147 85 55. 91lik 147 85 57. 55. Bozoringiz bersan aka. Generalni beriladi. Bo'ldi. Variantga chiqmaydi? Yo'q. Xo'p. 2015 yilda ishlab chiqarilgan MX'imiz ko'rib turibsizlar, navbatdagisi maloshni rangda. Kiraskalari qanaqa buni tog'a? Kiraskasi toza. Kiraskalari toza. Balonlari yaxshi holatda MX. Bu beskonditsioner bu. Pultlari bor ekan. Akkumulyator holati yaxshi. Qancha yurdi bu? 118 000 yurgan. Motor ochilmagandir. Ochilmagan. Balonlar yaxshi. Eshik holati knopka, polik. Sidinalar zavodski holatda. 118 000 yurgan magnetofon. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qilasizlar. Arqa ochiq ekan. Kiraske toza. Zapaskalar turibdi joyida. Narxi nech bilindi buni? 4700 kami bor. 4700 kami bor. Mashina benzinda. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 4300 ga bermadim. Qo'shilsa beriladi 4300 ga. Variantga? Yo'q, variant. Faqat naqqa. Generalni beriladi, ha? Generalni beriladi. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 97 97lik 960 99 75 75 telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib tushib berishadi. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p. 2009 yilda ishlab chiqarilgan bestimiz ko'rib turibsizlar, do'stlar. Qo'qon mashina bozoridan navbatdagisi
Xo'p, 2009-yil metan bor bitta kraska 30% naqdga 3.5 ming. Xo'p, kami bor deyishibdi, variant bor. Kelishamiz deb yozibdi. 1000 bo'lsa 12 oyga 300 dan. 1.5 bo'lsa 12 oyga 250 dan. Deb yozishib qo'yibdi. Telefon raqamlar 91lik 147 77 57 raqamlarga telefon qila olasizlar. Motor holatini bir ko'rsatib beraman. Yaxshi motor holati, akkumulyatorlar yaxshi holatda. Gaz balon bor. Eşik holatlari. Ilon pulik chexo. Bo'ldi. 80 tali gaz. Yana natti 288 ming. 80 tali metan gaz. Gap yo'q. Temir metan. Bermaganiz bo'lmadimi buni? 33 ga berilmadi. Naqqa. Qo'shilsa beriladi, aka. Bu telefon raqamlarini yozib qo'ydim. Aytib qo'y. Bir oy nasiya degan. Ha, bir oy nasiya dedi. Nasiya, bo'ldi. Naqd puliga 33 ga beriladi. 91lik 147 77 57. Ha, 93'lik 293 0050. İki o yam işleydi. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Telefon qilib olasizlar. 2009-yil MX'imiz, tanlov rangdagisi, balonlari o'rta, kraska qanaqa? Tomdan pasi asbjit. Kaltagi qanaqa? Kaltagi yo'q. Bezaki sochilgan. Gaz balon bor, akkumulyator yaxshi. Motor holati ham yaxshi turibdi. Qancha yurdi bu? 230 ming. 230 ming. Motor ochilgani? Ochilgan. Ochilmagan? Adashib. Bo'ldi. Xo'p. Sidinalar chexol, polik. Yurgani 264 ming. Magnitofon. Holatlari. Bu nechta pul sotildi bu? 3200 ga sotildi. 3200 ga. Necha yillar? 2006 aka. 2006-yil kraskalari toza. Yo'q, toza. Mana kichik kalinkasida bu. Kalinkada bu. Zangdan yangisi chiqqan. Yaxshi bo'pti. Xo'p. Taylari shunki. Buni narxi nech pul? 3400. 3400 kami bor. Ha, kami beramiz. 3 ta atrofida qilish og'irsa. Ha. Ha? Generalni? Yo'q, nomiga o'tkazib. Nomiga o'tkazib oladi. Xo'p, variantga chi? Boshiga misol 2-3 oyga beraveramiz, aka. 1-1.5 puli borga 2-3 oyga yo'l qo'yib beraverasizlar, ha? Kelishilgan holatda. Farg'ona viloyatiga. Farg'onaga. Telefon raqamimiz. 90'lik 506 80 90 rakamlarına kılığa uğraşlar. O zor bir sanki telefon. Ha, bu niye? Oldu. Bunun yılı ne? 2012 yılı işlep çıkarılıyken görüp durmuşlar. Cisi bir rengdeki bestimiz. H9 kendi seneyle bu. O balonları yenge. Kraska qanaqa bunda? Arqa qanaqa betnosi bor. Arqa kirilovda betno. Qolgan joyi toza. Toza. Xo'p. Metan 65 tali edi. Ha. Konditsionerlar ishlayapti mana. Ha, ishlayapti. Qancha yurdi bu? 227 ming yurgan. Eshik holati. Xo'p. Nilolim chexol. Magnitofonlar 227 ming yurgan. Metani kapron. Metani kapron. Katta balon yana bu.
Narxi necha bo'ladi endi buning? 3700. 3700 kami bor. Bermaganingiz qancha? 3200. 3200 qo'shilsa beriladi. Ya'ni bitta qo'shiladi-da, aka. Ha. Shu chiqam yo'q beriladi. Bo'ldi. Telefon raqami, shu raqamlar. Bo'ldi. Ya'ni bizga bir o'g'masak ketib. Bo'ldi. Ashi bir 8-9 gacha qilib qo'yani iyog'i dam ol. Bo'l, bunisini yili necha? 2009-yilda ishlab chiqarilgan. Bu ham 89 mi? Ha. 89. MX. MX beskanditsioner, balonlari yangi, kraskalari. Bitta qanotda bor, keyin kapotda petno bor. Kirillov kapotda petno bor. Qolgan joyi radno, ya? Bo'l. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanasizlar. Motor holatiga keladigan bo'lsak, akkumulyator yaxshi holatda turibdi, gaz balon bor. Temir. Temir metan. Qancha yurgan bu? Men o'zim ko'raman, qo'yavering. O'zim ko'raman. Generalni berilan bunga? Ha, bularga generalni berilan. Berilan. Eshik holati ichlari mana chexol taqilgan, sidinaga 250-3000 yurgan magnitofon. Ichki holatlari. Hop, gaz balon 65 talik, taylari shunki. Buni narxi necha pul? 3600. 3600 kami bor. Generalni beriladimi xudo xohlasa? Beriladi. Kichpet avval massajlar beriladi. Bermaganingiz qancha bo'ldi? Buni 32 beradi uni aka. Qo'shilsa beriladi. Ha, xudo xohlasa. Variantga bir oy ikkiga beraveramiz aka. Qilib beraverasizlar. Telefon raqamini yana bitta aytib qo'ying. 90-lik 506 506 8090. 8090. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. 2012-yilda ishlab chiqarilgan bestimiz do'stlar, ko'rib turibsizlar. Balonlar yaxshi holatda. Kraskalari qanaqa buni? Bir qarich qayerida? Eshik, kirilo. Ashu yerda bor. Xo'p, qolgan joyi toza. Eshik holati. Nilon polik sidinalar zavodski holatda, barlari bor. Qancha yuribdi bu? 149 000 yurgan. Xo'p, akkumulyator yaxshi holatda. Gaz balon bor. Motor ochilmagan. Pultlari bor. Holat yaxshi holatda, telefon qilib bog'lanasizlar. Zapaska balonlar. Zapaska balonlar bor. Changna bilan turibdi, damkirat. Tanrovkalar qiling. Xo'p, endi buni narxi. Video registrator bormi? Yo'q. Bu kamera. Ha. Narxi necha pul? 42 deyapmiz. 4200. 4200. Kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 39 ga berilmadi, qo'shilsa beriladi. Generalni beriladi. Variantga? Variantga yo'q. Faqat na. Telefon raqam? 90 lik 787 3273. Telefon qilishadi, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, navbatdagi MX sariq rangdagi Matiz'imiz. Xo'p, balonlari o'zi almashtirib olsa ham bo'laveradi, hozircha yurib tursa. Kraskalari ichiga o'tmaganmi? Yaxshi, kaltagi yo'qmi? Qancha yurdi bu? 500 ming yurgan. Motor qanaqa, rasvodlari yo'qmi? Yo'q. Poli chexollar qilingan. 500 ming yurgan, magnitofonlari bor. Balon holatlari.
gaz balon var ekan. Arkanı açıp alsın. Neç pul deyapsizlar bunu? 3000 kami bor. 3000 kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? 2750. 2750 qo'shilsa beriladi. Bo'ldi. Motorlar yaxshi, korobka hadovlar yaxshi mahal. Variantga? Variantga 1.5 bersa. 5-6 oyga kelishilgan holatda. 3 oygacha. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 91 lik. 690. 4353. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Do'stlar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan Lux konditsioner, sariq rangdagi MX pultlari bor. Hop, gaz balon qo'yilgan, Delcor akkumulyator, kraskalari ichiga o'tmaganmi aka? Yo'q, yo'q. Kaltagi yo'q. Pultlari bor. Navorot qilingan mashina, gap yo'q. Bu o'chadimi aka? Kraska o'chadi. Hop. Lilolum polik, bar, chexol, magnitofon. Bo'ldi. Salon ichiga ham oladi. 240 ming yurgan, radarlargacha bor. Opamaysizlarmi? Yo'q, ishtimasini opamayman. Bo'ldi, sotiladi. Chenot, chalonka. Bu temirmi bu? Temir. Nech pul deyapsizlar buni? Neç pul deyapsiz? 3200. Zadni kamera. Kami bor aka? 3200 kami bor. Ha. Bermaganingiz. Bermaganingiz qancha? Ha? Bermaganinglar. Bermagan qanchaga bermadi? 2700. Qo'shilsa beriladi. Bo'ldi. Telefon raqami aka? 93 lik. 641. 621. 21. Bozoringiz bersin. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, variantga. Bo'ldi. 2010-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar. 89 mi bu? Kansaner bormi? Biz kansaner luks mi? Ha, prostoy. Sinash 89 emas. Bu ham o'chadi, ha? 89 emas bo'ladi. Qarayna dedi, gaz balon bor. Generalni beriladi. Akkumulyator yaxshimi? Mati yangi aka, motor qilingan aka. Hadovoylar yaxshi. Baloni yangi aka. Prostoy eshik. Lilolum polik chexol bor. 339 ming yurgan magnitofonlari bor. Ammo bor. Gazlari bor. Ochib berasizmi bir arqani ham, aka ko'rsatib qo'yaman. Nechta pul kami bor buni? Shuna kechiyapti, 2.5 qilishdi. 2.5 qilishdi, qo'shilsa beriladi. Xo'p, 2.5 tepasi yozib boramiz. Telefon raqamlar? 91 lik. 203. 4434. Dog'olasi ustiga ko'rsatib, tekshirib olinaveradi bexinga holatda. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Generalni beriladi. Beriladi aka.